Assalomu alaykum hurmatli qadrdonlar. Kanalimiz kuzatuvchilari, mana 1 yoshdan 3 yoshgacha lakra materialda mana futbolka shortilarimiz chiqibdi, xudo xolasa. Narxlari 10 ming so'mdan ekan. Rasvetkalari aka shularmi hozir? Uch xil rasvetka ekan. Zangor, qora, jigarrang. Bunaqa nimasi ham bormi, reshotkali? Reshotkali varianti ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Zakaz qabul qilinaveradi. Mana yana boshqachalar rasvetkalardan bular ancha qimmatroq ekan buniki. Oxirgi narxi nechi pul aka? Oxirgi narx 21 ming so'mdan berilar ekan. Bular ham lakra materialda 2 yosh 3 yoshga tushirar ekan. Nechi puldan bular jinsi fasonlar? 15 ming so'm. 3 yosh 5 yoshga. Materiali nima aka buni? Materiallari jinsi. Jinsi yupqasi deydi. Jinsini yupqasi deyilar ekan materiali. Jinsidan turi ko'p-da. Pastlari rezinka, toshli har. Toshlarni zakazga qarab boshqacha qilinaveradimi aka, xudo xolasa aka? Toshlarni boshqacha qilib zakazga qarab urib berilaverar ekan. Lakos materialdan подростковый yoqqali futbolkalarimiz ham chiqibdi. 15 ming so'm. Razmerlari 40 dan 44 gacha ekan. Rasvetkalari 10 xilga 10 xil rasvetkalari bor. Nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqamiz. Pullarni yig'ib xudo xolasa jo'natib beramiz. Mana rasvetkalar. Futbolkalar. Ha, zangor serilari ham bormi aka? Necha yosh, necha yoshga aka bular? Uchtali, olti, ikkitali, 6 yosh, 8 yoshga. Narxlari 18 ming so'mdan aka. Bu qancha? 500. Muslima. 4 yosh, necha yosh, necha yosh bu aka? 4 yosh. Faqat 4 yosh, standartmi? 4 yosh. Materiali qanaqa buni? Marlovkami? Materiali yaxshi. Yaxshi material ekan, Marlovkadan ham yaxshi material. Oxirgi narxi объемga 40 ming so'm. Boshqa rasvetkalari bormi buni? Tagidagi hammasi. Taylardan rasvetkalari bor ekan, har xil setlari. Xo'p, bularimiz nechi pul aka? Pijama 15 ming. 3 5 7 yosh. 3 5 7 yosh. 7 yoshgacha shunaqa. Ichida kampir 3 ta. 3 tali ya kampir aka. Bunisi-chi? 42 ming. 9 10 11. Bu ham 3 tali 9 10 11 yosh. HB material, lakra. Bular ham shunaqa material, lakra. Nima? Supreme. Supreme yozgi. Futbolkalarimiz Futbolkalar 6 dan 9 yoshgacha 10 ming, 11 ming, 12 yoshgacha. 11 12 yoshlari 12 ming so'm ekan. 6 9 9 Bular ochig'i yo'q bularda. Mana 4 yosh, 6 yosh, 8 yoshga ekan bular. 10 ming so'mdan. Bu ham lakra material. Kraskasi ko'chmaydi. Mana umi? Nechi pul? 12 ming, bunisi 13 ming ekan. Rasvetkalari mana Tomnisini, Baloti, qora har xillardan bor ekan rasvetkalari. Buni mayka tursinlarchi? Nega tursinlar 11 ming so'm. 11 ming so'mdan mayka tursinlar. 1 yoshdan 6 yoshgachami bular? Mana mayka tursinlar ham. Materiali yaxshi, HB materialdan 11 ming so'mdan. Andijon fabrika. Mana mana. Biznes qilaman deganlar telefon qilib, xudo xolasa ularni yig'ib chiqarib beramiz. Abduqodir Husanov nechi pul aka setka? 23 ming. Katta shortiki bilan. Necha yoshga bular? 5 yosh. 4 yosh, 5 yoshga. Shorti futbolka ekan. Setka materialdan oldida Abduqodir Husanov bor. 23 ming ekan narxi, shortilari xib ekan. Tandir tovuqlar keldi. Mana turk xibidan tepaslarimiz. Rasvetkalari sero, buni qora, bejeviy, baloti, tomnisini, jigarrang tepaslarimiz mana. Xudo xolisi. Bulari 3-6 sinf ekan. 47 mingdan. Buni upakovkasi ham chotga qilib, eksport bor qilib chiqarilgan. Xudo xolasa rasvetkalari ko'p. Mana bu yerda 7-11 sinflari bor ekan. 57 mingdan qilib berilaveradi xudo xolasa. Ishlar tekis. Sifatli ishlar. O'lkalari aloqaga chiqaverasizlar xudo xolasa, zakaz qabul qilamiz. Yuklar yig'ib chiqarib beramiz xudo xolasa inshaalloh. Mana shtampillar ayollarga lozimi bilan 38 ming ekan. Xo'p, bambuk xibimiz 45 ming. 45 ming so'mdan. Rasvetkalar seropa aka. Rasvetkalari. Buni yosh kattalarga tepadagilar aka. Yo'q, Tepadagilar uzuni, yosh kattalarga. lozim sizlar bular o'zi. Lozim siz ha. Nech pul? 35 ming. 35 ming so'mdan. Razmerlar nechi nechi aka? Tepadagilar aka 56 58 ekan razmerlari, pastdagilar aka 52 54 ekan razmerlari. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasizlar. Yuklarni chiroyli qilib yig'ib chiqarib beraveramiz inshaalloh. Rasvetkalar serob ekan. Xabar futbolkalari aka 56 58 razmeri. Nech pulida aka объемga? 11 mingdan ketyapti. 11 ming so'mdan akalar. Xabar futbolka mana. Rasvetkalari 10 xildan oshiq ekan. Mana akalar. Xudo xolasa zakaz qabul qilaveramiz. Uni emblemasini olib turib, o'zlarini logotipini ham urib beraveramiz aka, xudo xolasa kelishib. Mana akalar. Yoqaylar nech pul aka? Yoqalar 10 ming so'm sotiladi. Yoqaylar ham 10 ming so'mdan aka. Faqat oqimi yoqaliydi? Ha, va yoqalar faqat oq. Yoqali faqat oq ekan buniki. Mana zakaz qilaverasizlar, xudo xolasa yig'ib jo'natib beramiz. Rasvetkalari shu serob ekan. Xabar futbolka so'raganlar.